keluvdilar, boshqa joyga boring desam ham onasi ham oyog'ini tirab turib oldi, boshqa hech qayerga borib yotmayman deb. O'zingiz holatingizni aytib bering. 240 ga 160 davleniya. Nafas ololmaydilar. Hozir yaxshi. Yaxshi bo'lib, oddiy bo'ldi. Necha kun uxlamadingiz? 4 kun, 5 kun uxlamadim, bo'lmadi. Hozirgi kunda yaxshi zo'r javob berdik. Bu kishi qachon boradi? Bularga hozir aytishimdan maqsad, bular shu o'ta baland davleniya bilan kelgan. Ham bularda achaga pnevmoniya bo'lgan o'sha paytda. Mana MRTlarni oling, 10 kunligi, 10 kundan keyingilar borda. Ko'pchilikka bu qiziqda. Buni o'g'lim ham anaqa Tashmida dars beradi o'zi. Meditsinskiy akademiyada ham dars beradi, ham respublikanskiy 17-bolnitsada ishlaydi. Toshkentda. Как раз kelib qoldilar, bular bezovta bo'lgan kuni kechqurun kelib, ona tez reanimatsiyaga o'tkazing dedi. Bu reanimatsiya haqida bularga gapirib bo'lmaydigan holatda, ayniqsa onalar bundan oldin bitta akalari o'tib qolganligi uchun doimo vahimada. Bularda mana shu o'pkasida suv to'planish, gidrotorks bor ekan. To'g'ri, keyin o'zing yaxshilab nazarchini qilib ber. Men bularni holatiga qarab chiqazib olaman dedim. Qo'lingizdan kelamdi, qo'limizdan keladi, qizlarimiz yaxshi hammamiz dedi. Lichina qilib ber, nazarchini qilib berdi. Endi hozir o'g'lim ham reklama qilib ketaman-da shuni ichida. Chunki Xudo xolasa yanvar oyidan boshlab o'g'lim kardio-reanimatolog keladi. Bularga yordam bergandan birinchi o'rinda o'zim xursand bo'ldim. Chunki onalari buni kasal emasda. Siz o'sha paytda onalarni ko'rsangiz, qaltirab, dalinalari oshib, hatto gaplarni ham topib gapira olmay qoldi bolalarning ahvolini ko'rib. Lekin Xudoga shukr, rosa xursand, o'zlari ham xursand, o'zim ham xursandman. Yanvardan kelinim ginekolog, o'ziz, u ham kelib, Xudo xolasa yangi qo'shimcha shu ish joylarini ochamiz. Sog' bo'ling. Yaxshi, yaxshisiz-a, Sodiqjon?